Poytaxtda elektr ta'minotidagi uzilishlarni bartaraf etish bo'yicha mutaxassislar hamda huquq-tartibot organlari xodimlaridan iborat guruhlar murojaatlar bo'yicha hududlarga yetib borib, nosozliklarni bartaraf etish choralarini ko'rishda davom etishmoqda. Mirzo Ulug'bek tumani elektr tarmoqlari korxonasidagi ertalabki yo'riqnoma vaqtida har bir murojaat batafsil o'rganilib, elektr ta'minotining tiklash ishlari sifatli bajarilishi va ta'minot tiklanganidan so'ng navbatchilik qismiga xabar berilishi bo'yicha topshiriqlar yetkazildi. Tashkil etilgan guruhlar hududiy elektr tarmoqlari korxonasiga hamda yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga tegishli bo'lgan avtomobillarda chaqiruv bo'yicha manzillarga tezkorlik bilan yetib borishyapti. Bizdan chiqib ketdi. Пока отопление не будет, так и будет. Чуть-чуть. Надо подождать. Ishlaydigan sovuqda ham issiqda ham o'zi xodimlarda Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Charchamanglar, rahmat. Maxsus ko'taruvchi avtomobillardan ham unumli foydalanilib, ularning har biri kun davomida 10 dan ortiq chaqiruv bo'yicha muammolarni bartaraf etilishida o'z samarasini ko'rsatmoqda. Xonadonida elektr toki bo'lmagan fuqarolar sozlash ishlarini olib borayotgan mutaxassislarga ko'maklashish maqsadida yordam kerak bo'lsa biz shu yerda degandek atrofda shay turishibdi. Mirzo Ulug'bek tumanidagi o'qituvchi Temur Malik hamda Gazalkent ko'chalarida elektr ta'minotidagi uzilishlar bilan bog'liq nosozliklar mutaxassislar tomonidan bartaraf etildi, maxsus ko'taruvchi texnikalardan foydalanildi. Viloyatlar qatorida Qoraqalpog'iston Respublikasidan kelgan elektr tarmoqlari mutaxassislari ham o'z ishlarini puxta bajarib, xalqimiz tomonidan bildirilgan minnatdorchilikka sazovor bo'lishmoqda. Mana bizlar avariyaviy o'shlarni bartaraf etish uchun Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanida Qoraqalpog'iston Respublikasidan kelib, amaliy yordam berish uchun xizmatga keldik. Hozir barcha avariyaviy o'shlarni bartaraf etmoqdamiz. Elektr toki bilan ishlash ham o'ziga yarasha mashaqqatli va xavfli ekanligini yaxshi tushunadigan yosh ulug'lar beminnat yordam ko'rsatayotgan mutaxassislarni qo'l ochib duo qilishmoqda. Bo'linglar dars bo'lmasin. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat sizlarga, baraka toping. Xullas, bir necha kun davomida tinimsiz mehnat va mashaqqatlar natijasida ko'plab hududlarda uzilgan elektr ta'minotlari qayta tiklanishiga erishildi. Bu boradagi ishlar davom ettirilmoqda.